Barchangizga gün assalomu alaykum. Sizler bilan menjam Do'stonbek. Va do'stlar, bugungi videomiz kompyuter haqida bo'ladi va shuning uchun birdan aytib o'tmoqchiman-ki, agar sizda kompyuter bo'lmasa yoki kompyuterga qiziqmasangiz, bu videoni ko'rib vaqt sarflaganda foyda yo'q. Do'stlar, bugungi videoda biz nima o'rganamiz? Bugungi videoda biz juda ham oddiy narsa, lekin bu oddiy narsani ham balkim yangi kompyuter tutgan insonlar yoki shunga o'xshagan umuman bu vaziyatga tushmagan insonlar bilmasligi mumkin. Shuning uchun bu videoni ko'rsatib bermoqchiman, qisqacha bo'lsa-da. Demak, bugungi videomizda biz programmalarni udal qilishni, ya'ni kompyuterdan butunlay udal qilishni o'rgatib bermoqchiman. Ya'ni biz bilamizki, telefonga biron bir plejni o'rnatsak, udal qilishni bilamiz. Albatta, plejnani udal qilsak, u hamma narsa uchib ketadi. Lekin kompyuterda sal boshqacharoq. Ya'niki, mana bu biz mana bu pod player deylik, mana kliplar qo'yish uchun maxsus programma, ya'ni ramka hisoblanadi bu. Kinolarni, kliplarni tomosha qilish uchun juda ham qulay programma. Demak, biz mana shu pod playerni udal qilib tashlashimiz kerak. Buning uchun bunday qilib mana kirsak, udalni bossak, udal qilsak, mana udal bo'ldi, to'g'rimi? Bu juda ham oson. Lekin aslida, ya'ni biz o'zimizcha o'ylashimiz mumkinki, bo'ldi, mana shunaqa udal qo'yaramiz, uchib ketadi deyishingiz mumkin, lekin aslida bunday emas. Mana bu hozir siz ko'rib turgan ekran, ya'ni kompyuterning ekrani, bu rabochi stol hisoblanadi, rabochi stol. Ya'ni rabochi stol bo'lgandan keyin bu yerga hamma mana shuni chiqib turgan programmalarni 99.99% просто mana shu значок, ya'ni запуск uchun specialno ishlangan programmasi chiqib turadi. Yarlik, uni ham o'zi chiqib turmaydi, yarligi chiqib turadi. O'sha ustiga bosganingizda именно o'sha yarlik ishga tushib, o'sha sistemani ichidagi programmalarni ishga tushiradi. Biz hozir udal qilib yuborganimiz albatta oddiy bir rabochi stoldan biz shunchaki ubrat qildik, ya'ni udal qilmadik, ubrat olib tashladik o'sha yarlikni. Aslida esa u programma turibdi. Masalan, men mana bu yerga kirib ko'rsatishim mumkin, mana moy kompyuter, sizga kiramiz, daimni topamiz. Demak, biz topishimiz kerak daimni. Windows. Va tek. Aha. Kiramiz mana daim. Pod player. Ya'ni biz hozirgina udal qilgan programmamiz joyida turibdi, ko'rib turibsizlar. Hech qayerga udal bo'lgani yo'q. Biz buni haqiqiy usulda qanday udal qilishimiz mumkin? Bu juda ham oson. Buning uchun biz pushkani chap tomonga, mana bu pushkaga kiramiz va mana bu yerda panel upravleniya bor. Panel upravleniyaga kirib, udal programma. Sizda xoh mana bunaqa bo'lishi mumkin. Например, mana shunaqa bo'lishi mumkin. Siz bunaqa vaziyatda ham mana programma i content komponenti bor. Topasiz. Agar sizda unaqa bo'lmaydi, mana unaqa bo'lsa, например, siz mana udal programma boshlash kerak. Udal programma bo'lsangiz va mana bu yerdan siz pod playerni topasiz mana. Demak, pod player mana ko'rib turibsizlar, pod player. Biz qaysi programma udal qilmoqchi bo'lsak, o'sha ustiga bosamiz va mana bu yerda udal izmenit, ya'ni ikkalasi bitta. Mana, ya'ni pod playerni men umuman bazaviy xotiralar, ya'ni CD olib tashlamoqchiman deyapti. Biz udal bosamiz va mana polnisa, ya'ni o'sha programmani polnisa udal qiladi. Ko'rib turibsizlar. Silikon. Da, udal Vobshe bizaga umuman hech narsasi kerak emas. Udal qilib bo'lgandan keyin oxiriga yetdi, lekin u yo'qolib ketmayapti. Mana zaket degan emblema o'sha yondi, zelyoniy bo'lib, ya'ni o'sha knopkani bosishimiz xolayapti. Bosamiz. Mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek, endi siga kiramiz. Siga va programmaga kirib, daim mana daimga kirdik. Daim degan papka qoldi, lekin programmamiz o'sha yo'q. Mana shunaqa usul bilan do'stlar, Lube programmani aytaman 99% programma udan qilishimiz mumkin. Ba'zi bir programmalar, ya'ni administratorlikni olgan programmalar undan mustasno, ularni ham udan qilish mumkin sal boshqacharoq usulda. Agar shunday qolgan joylaringiz bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringizlar, yoqmasa like, yoqmagan bo'lsa dislike, fikrlaringizni ham kutib qolaman. Sizlar bilan jam do'stlarimiz bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasiz.